Hammaga salom. Xorazmlik xonanda qiz dubaylik negerga turmushga chiqdi. Hozir bu ma'lumot haqida to'liqroq to'xtalib o'tamiz. Xorazmlik Shahnoza ismli xonanda qiz dubaylik Said ismli millionerga turmushga chiqdi. Internetda va ijtimoiy tarmoqlarda kun mavzusiga aylanayotgan to'y haqiqatdan ham bo'lib o'tgan. Bu to'yning ajablanarli tomoni shuki, bu kuyovning qora tanliligi. To'g'ri, buni farqi yo'q. Lekin bizningcha bu to'y O'zbekistonda eng birinchi o'zbek qizi va qora tanli odamning to'yi bo'lsa kerak. Hozir to'ydan oldingi va keyingi videolar va rasmlarni e'tiboringizga havola etamiz. Nima ham derdik? Nima bo'lganda ham yoshlar baxtli bo'lishsin. Bu xabarning quvonarli tarafi shuki, endi bizda ham dubaylik kuyovimiz bor. Video yoqqan bo'lsa like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bizdan uzoqlashmang, dunyo shou bilan qoling.